Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Mana kimdirlar aytadi, elektriklar мусор qilib ketadi degan. Yo'q, biz ham unaqa ja kibrlanib ketmaganmiz. Даже пылесос lar bilan qo'yib beramiz mana. Top-toza ishlagan joylarimiz mana. Lyustramizni qo'ydik mana, Xudo xohlasa. Chiroyli chiqdi. Вообще boshqacha ikkita pozitsiyali qilib berdim. Mana выключатель o'chdi, bitta pozitsiyasi yondi. И mana bu pozitsiya. Ikkalasi yonsa, вообще boshqacha. Charog'onda, короче. И mana bunaqa galogenlar там boshqacha bo'lib qo'yib beramiz. Keyin mana bu yerda e'tibor berayotgan bo'lsanglar, relyes bor. Relyeslar xizmatga qo'yganmiz. Boshqacha mana. Bunaqa qilib mana. Mana подсветка lar. Вообще mana bularga hali, Xudo xohlasa, bira bo'ladi. Biralarni qo'yib beramiz. Mana bu yerda ham. Keyin o'sha sizlar so'rayotgan qiyshuv degan lyustra mana to'g'irlandi. Bu ham boshqacha chiqdi, Xudo xohlasa. Undan keyin anaqa турагентство ochyapmiz. O'zinglar ko'rganinglardek, narigi storiesda shunaqa variant, lekin уже investorlar tayyor. Kimga yoqayotgan bo'lsa, shu narsaga qiziqayotgan bo'lsa, kelaversin. Muammo emas. Biza yo'lga qo'ydik. Bir marta foydalanasiz bizning xizmatdan, umrbod rozi bo'lib ketasiz. Xudo xohlasa.